Assalomu alaykum aziz do'stlar, hammaga xayrli kun. Ajoyib quvnoq va shaddod bo'lgan estrada xonandasi Sevinch Mo'minovani biz viloyatlarga to'y xizmatlariga taklif qilib ko'ramiz. Nech pul baho aytarganlar, birgalikda bilib olamiz do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sevinch opani adminlari aka? Aha. Samarqandga to'y xizmatiga taklif qilmoqchi edi. Aka, xizmatlar qanaqa bo'ladi? Birrovlar, dejurniy. Samarqandga 1 soatlik xizmatga boramiz, 3,5 mingga boramiz. 1 soat 3,5 ming. Aha. Dejurniyning iloji yo'q-a? Yo'q, dejurniyamiz yo'q. 1 soat degani yarim soatdan 2 marta tushunadimi aka? Shunaqa. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo shu voha tarafga bir xil narxmi aka? Yo'q, hammasi har xil, joyiga qarab. Masalan, Buxoro taraflargachi? Buxorolarga endi samolyotda boriladi, ular sal qimmatroq. 4 minglarga aylanib ketadi ular. 5-6 ming atrofida. Bo'ldi, tushunarli aka, katta rahmat. Ana aziz do'stlar, hammalaring guvohliginglarda bugun biz estrada xonandasi Sevinch Mo'minovani Samarqandga to'y xizmatiga taklif qilib ko'rdik. 1 soat xizmat qilib berish narxi 3,5 ming dollar qilib belgilangan ekan. Sizlarda qanaqa fikr bor? Kommentariyaga o'zlaringizning fikrlaringizni qoldiringlar va videoga bittadan like bosib, bizga obuna bo'lishni unutib qo'ymaysiz degan umiddaman. Yana sizlar bilan Kamina Yashnar Ziyo bo'ldi. Sog' bo'linglar do'stlar.